olibda ham jonga tegdi. Jarimalaring 70 dan oshib ketdi. Yo jarimalaringni to'la, yo kaltovga qo'yib ketdi. Oyijon, qo'ysangizcha, shu paytgacha hech kim to'xtatmagan, bundan keyin ham to'xtatmaydi. Jarimalarga kelsak, biron kun to'larman. Gap shundaki, qashqadaryolik haydovchi o'z avtomashinasida jami 74 marotaba qoida buzib, yana ko'chada bemalol sayr qilib yurganda nihoyat qo'lga olindi. Ma'lum bo'lishicha, Qashqadaryo viloyati Majburiy ijro byurosi boshqarmasi va yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan Qarshi shahrida tezkor tadbirlar o'tkazilgan. Tadbirlar davomida qidiruvda bo'lgan Lacetti rusumli avtomashina egasi qo'lga olingan. Aniqlanishicha, uning jarimalari miqdori 40 million so'mdan ham oshib ketibdi. Jarima maydonchasiga joylashtirish ta'minlanib, tegishli tartibda dalolatnomalar rasmiylashtirildi. O'tkazilayotgan tadbirlar davomida shu kunga qadar 50 nafarga yaqin shu kabi qarzdorlarning avtotransport vositalari topildi. Hurmatli haydovchilar, qoidalarga amal qiling va tushgan jarimalaringizni o'z vaqtida to'lashni unutmang. Aks holda ularning miqdori oshib ketib, cho'ntagingizga katta zarar keltirishi mumkin.